Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Ta'ala'ga hamdu sanalar bo'lsin va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam salovatlar bo'lsin. Bugungi bir tajribamiz astag'firulloh va istig'for. Istig'for qanday odamning ruhiyatini tog'za qiladi, qanday odamning gunohlarini mag'firat qiladi? Bir kalima Alloh Ta'ala'ga yaqin narsa bu astag'firulloh. Va bizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamimiz kuniga 100 marta istig'for aytganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda qilgan gunohlari kechirilgan va oldingi gunohlarni Alloh taolo kechirganlar shunchalik payg'ambar bo'lganlari bilan ham u kishi o'zlariga istig'for aytganlar. Alloh taolodan tavba qilishlik va istig'for so'raganlar. Endi biz ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda ummatlarimiz bizam kuniga 100 martami, 200 martami qancha bo'lsa ham dilimizdan, qalbimizdan istig'for aytishimiz kerak. Endi istig'for qanday odamda ruhiyatini toza qiladi? Endi bunga bir misol keltiramiz. Mana shu inson deyilgan insonda gunohi ko'p, istig'for aytmaydigan inson. Agar kuniga inson astag'firulloh namozdan keyin namozdan oldin kuniga at-tavba qildim astag'firulloh Allohim gunohlarimni kechirsa Alloh albatta gunohlarni kechiruvchi zotdir. Endi mana shu astag'firulloh qanday insonni ruhiyatini toza qiladi. Mana bismillahirrohmanirrohim boshladik. Astag'firulloh, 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 astag'firulloh. Mana shu o'zi suv qaroyda. Endi inson shunchalik gunohi ko'p bo'lsa, agar qancha istig'for aytsa, qanday ruhiyati toza bo'ladi, shundan bilib olamiz. Istig'for qanday toza qiladi insonda. Astag'firulloh, astag'firulloh, lazim, astag'firulloh, lazim va tubu ilayk. Astag'firulloh, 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 astag'firulloh. Astag'firulloh, astag'firulloh al-azim, astag'firulloh al-azim va tubu ilayk. Astag'firulloh, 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 astag'firulloh va tubu ilayk. La ilaha illalloh, astag'firulloh al-azim, astag'firulloh al-azim va tubu ilayk. Astag'firulloh, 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 astag'firulloh. Astag'firulloh, astag'firulloh va tubu ilayk. La ilaha illalloh. Astag'firulloh, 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 astag'firulloh. Astag'firulloh, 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 astag'firulloh. Astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh. La ilaha illalloh, astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh. La ilaha illalloh, astag'firulloh va tubu ilayk. Ya robbi gunohlarimni mag'firat qil, astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh. La ilaha illalloh, astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh. Astag'firulloh va tubu ilayk. La ilaha illalloh, astag'firulloh al-azim. Astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh. Mana ko'rganlaringday, mana shu istig'for insonni shuncha ruhiyatini toza qiladi. Endi bu sizlarga tajriba qildim. Bu yosh bolalarga, farzandlaringa, akalaringa, hamma birodarlarga shuni tushuntirsalaring istig'for qiladi inshaalloh. Men o'ylaymanki, mana shunga buni ko'rsatganim bir istig'forni bir tajribasi kimlarga bir foyda keltiradi, kimlarga foyda keltirmaydi. Mana ko'rib turganlaring qanday bir inson gunohi, inson odam qancha istig'for aytsa, suvday ruhiyati toza bo'ladi. Bu hammasi zikrdan. Mani farzandlarimni mana so'raymanki, qani shu farzandlarim tushundimi yo tushunmadimi? Qani Aisha qizim, mana istig'for nima ekan qizim? Astag'firulloh ma'nosiki kim agar odamdan gunohi ko'p bo'lsa, o'shanda agar kunga 100 marta Alloh taologa istig'for aytsa, Alloh taologa istig'for aytsa, keyin gunohini kechiradi. Alhamdulillah. Sana tushundim Maryam qizim. Nima ekan? Nima tushundim mana istig'for? Xo'p, nima tushundim qizim? Kim kimning gunohi ko'p bo'lsa, istig'firulloh desa, odamning gunohini kechirib, kunga 100 marta aytsa, Alloh odamni
günahını keçirədi. Odan həm yengil belədi. Rahmat qızım mənə. Şuna ümid qılamayın ki, hər bir müsəlman opa-singanların və aka-xonların mənə şuna özlərinin fərzəndlərini öz düşündürsa, şünçəlik faydalı bölədi ki, və Allah dolu əlbəttə günahlarını keçir, üçü zot, biz deyəm günahlarımızı keçirsin və yer üstəki cəmi müsəlman və müsəlmanlarda günahlarını keçirsin və əlbəttə Allah dolu günahlarını məhfirət qılılıcı və rəhimdir. Və alhamdülillah, xormat bilən bəxti oraya gərlik. Bu video Allah üçün sizlər üçün qıldım, riya üçün emas. Assalamu alaykum və rahmatullahi bərəkatuh.